Hakikaten hem o'sha 44 yıllık stajiz borligi uchun endi bitta ko'rib qo'yasizlar, men yoz bitta gapni aytib qoldilar. Tekizliğe yaxshi ahamiyet berasizlar. Umuman ip tortmasdan uribdilar-e. Ha, bunun hususiyatları köp endi. Nima hususiyati bor aka? Eng yaxshini aytaymi? Ayting, ayting, bir odamlar foydali bo'lsa. Ha, foydali joyini aytaymi? Aha. Bu odamda radikulit, reumatizm, astma, unaqa, bunaqalar bo'lmaydi bunaqa uyda yashagan odamlarda. Chunki bu turpoq. Nima siz ko'proq savol berishadi? Qo'lingiz bo'shmi debdi-da? Nimaga? Ha, zakazim ko'pda. Nechta ochilit bor? Hozir 30 bitta mi shunaqa? 30 bitta ochib kutiribdi. Mana shu yilga. Ha. Inshaalloh, maladis. Sir bo'lmasa, shogird bo'lib chiqqandan keyin nech pul topa oladi bir oyda? Endi bu odamlarning asosiy joyi qiziqdi. Shogirdlaringiz, endi shogird bo'lib chiqqandan keyin $1000 topadi oyiga. Oyiga. Maladis. Paxta devordan uy qursa bo'ladimi deb juda ko'pchilik so'rovdi. Eniga 15 metr, uzuniga 30 metr 9 xonadan iborat paxta devorimiz mashi turishi hozir primerna narxi, o'rtacha narxi 30 million so'mga bitibdi. Qanaqa qulayliklari bor, qanaqa foydasi bor deganlarga pishig'ishdan, pinabloydan, shlagabloydan, hattoki oddigina xom g'ishtdan ham arzon tushar ekan. Yana bitta zo'r qulayligi qishki kunida o'ta issiq bo'ladi. Yozgi kunida bo'lsa o'ta muzday bo'ladi. Shular to'g'risida hozir ma'lumot olamiz. Qancha qurish kerak, necha kunda bitadi deganlarga ham mana shu turishi mana hozir 9 xonadan iborat ekan. Hozir ustakalarimiz ishlashyapti. 15 kunda bitibdi. Keyin turpog'iga kelsak, turpog'i 45 ta zil ketibdi. Ya'ni 45 dona zil ketar ekan. Xullas imkon qadar ma'lumoti to'liq olamiz. Bizda yangilar shu 10 tarafda notifikatsiya tugmachasi bor. Bosib qo'ysangiz, qo'ng'iroqcha tugmasini bossalaring, birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz. Kimlardir qiziqayotgan bo'lsa, mana arzon ham sifatli, uzoq muddatga turadigan xon, o'ta pishiq, zilzilada ham ancha-muncha turib beradigan narsa bu. Hozir shu to'g'risida ma'lumot olamiz, bittadan like bosamiz, do'stlaringizga podlista qilishni unutmanglar. Endi ichkariga kirib, ana ustakamiz o'zlari ham chiqib qoldilar, bitta suhbat olsak. Ustaka, mana shu kirganimizda nechta xona bo'lish kerak edi? Avvalambor assalomu alaykum. Said aka. Dechmisiz aka? Xudoga shukr. Nechta xona bo'lish kerak edi mana shu yerda? Hozir 1 2 3 4 5 6 ta xona. Mana shu yerda 6 ta. Endi o'rtasini endi bo'linar ekan-da mana shu yerda, ha? Ha. Endi aka, birinchi savolim. Xo'p, birinchi qurmoqchi bo'lgan odam nima qilib berish kerak bo'ladi sizlarga? Turpoq, suv. Turpoq bilan suv. Asosiy narsasi. Xo'p. Endi bu necha nima deydi? Nechta qatorgacha urib bera olasizlar? İkketajga degan ketaveradi. İkketajgacha ham ketaveradi. İkketaj qurganlar bormi? Bor, Namanganda qurib kelganman. Qurib kelganmisiz? O, fundament quradingiz tepasiga? Qurgan yo'q. Fundamentsiz ham qushindi ikketaj. Shunday bo'lib keldim men. Iloji bormi uni ham? Ha, aeroportning yonida Namanganda. Namanganda. Vaqtimiz kelsa, nasib qilsa bularga video qilamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, usta aka, endi qarab turing. Xo'p, loy suv olib berish kerak dedingiz. Keyin videoda boshida aytib o'tdim. 35 ta, 45 tami? 45 ta zilda ketdi dedi. Nimaga iymanda aynan zilda ketdi? Ko'cha tor. Ko'cha tor. Jumon katta mashina kira olmaydi, kamaz kira olmaydi. Jumonda nechta ketadi? Jumonda 10 ta 11 ta ketsa kerak. 10 ta 11 ta ketadi. Hozir mana shu urib berayotganingiz, necha kishi ishlayapsizlar, necha kunda tayyor bo'lib qolyapti? O'zi bugun tugaydi shekilli. Mana shu jichcha joylar qopdi, tepalarda. Ash qator qopdi. Xo'p, necha kunda bitayapti? Bu boshlaganimizga 15 kun bo'ldi, bitdi-da. 15 kunda bitayapti. Keyin yana videoda boshida rostdan ham aytib o'tdim, o'z gapingizga ishonib. Shu rostmi? Pishig'ishdan, shlagabloydan, pinabloydan, oddiy xomg'ishdan arzon tushadimi? Arzon, arzon. Hisoblaman, ko'rishaversin, arzon. Uni hisobini aytib berasiz telefon qilsa. Endi bitta narsa yana, shu pastdagi raqamlarga aloqaga chiqqan paytlarda telefonlarni olishmasa, ishlashayotgan payt hozir 5 minutga to'xtatib turinglar, men video olib olay dedim, to'g'risi. Iloji bo'lsa ishingizni ham qilavering. Yo'q, mayli. Saidjon aka, yana bitta narsa,
şu joyda qurishdan maqsad videoda boshda aytib o'tdim. Haqiqatan ham qish kunida o'ta issiq bo'ladimi? Endi pishig'ish bulardan issiq bo'ladi-da. Aniq. Aniq. Yozgi kunida muzday bo'lishini bilaman. Buni salqin. Aytmaysiz ham bilaman. Sababi paxsali uyda yoshligimizda mana bizdan o'tirganmizda. Juda zo'r. Hali salqin bo'ladi. Quyosh kuydirmaydi ham hattoki. To'g'ri. Konditsioner hisobda kerak emas. Kerak emas, kerak emas. Kerak emas. Yana bitta narsa, sizga birinchi sizga savol beriladigan savol. Bitta qaytarib bering. Nima siz ko'proq savol berishadi? Qo'lingiz bo'shmi debdi? Nimaga? Ha, zakazim ko'pda. Nechta ochilit bor? Hozir 30 bittami shunaqa. 30 bitta ochib kutib turibdi. Mana shu yilga. Ha. Inshaalloh, maladis. Qat-qatlari sir bo'lmasa aytib bera olasizmi? Andijonda, Toshkentda. Nechtadan? Nechta Andijonda nechta kutib turibdi? 15 ta bo'ldi shekilli Andijonda. 11 ta edi, yozilgani 11 ta yana kelyapti-da. Ular ya, xo'p, hali yo'q deshi. Ha, endi yo'q deshi yo'q, kimni tayyor bo'lsa shuni qilib ketaveramiz. Siz o'zingiz ulgimasiz. Shogird olish iloji bormi? Nima shogird olmaysiz? Ko'paytiramiz. Shogirdlarim ham zaynitda hammasi. Necha shogirdingiz bor? Bir 100 tadan oshiq. 100 tadan oshiq shogirdingiz zaynit. Zaynit. Oma gap yo, maladdes, aka. Shu pastdagi raqamlarga telefon qilasizlar, ochiritlaring kelsa bemalol olar ekan. To'g'ri tushunar ekansizlar. Yo bo'lmasam keyingi yilga qurdi ko'rar ekansizlar. Agar sizga uchrashsa siz band ekansiz. Hazir huzur bo'ldi o'z yo'liga. Boshqa o'zingizga ishongan shogirdlaringizdan birata olib bera olasizmi? Ha, beramiz. Iloji bor ular. Ha, Qirg'izistonda zakaz keldi. Ashxonada shogirdim bor edi, jo'natdim. Bugun borib tushdi ishga. Ishga tushdi bugundan. Ishga tushdi. Maladdes aka. Mana ustakamiz ham oxiri tepaga chiqib oldilar. Mana birinchi savolim, ustaka. Xo'p. Siz ishingizni qilaverasiz, men savol beraman, suhbatlashib turamiz. Xo'p. Devorni tagiga nimaga pishig'ish qildilaring? Nimaga ikki qator bir xil joy to'rt qator turibdi? Nima uni xususiyati? Zak ko'tarilmaslik. Ha. Uyni diagonal toshna chiqish. Ha. Birinchi navbatda. Birinchi navbatda. Ha. Zak ko'tarilmaslikda. Chegan. Eng qiziqarli asosiy savolimizdan. Ha. Sho'rlashi qanaqa bo'ladi? Sho'rlamaydi. Umuman sho'rlashmaydi. Yo'q. Sho'r turpoq bo'lsagina sho'rlaydi-da. Bu turpoqlar toza yo. Nimasi? Bu qumlar toza. Toza qumob keltirasiz. Sho'r yo'q turpoq bilan urish kerak-da. Ha. Faqat toza qum olib keltirsa, o'shanda cho'tki bo'ladi. Cho'tki bo'ladi. Ha. Ha, buning xususiyatlari ko'p endi. Nima xususiyati bor aka? Eng yaxshini aytaymi? Ayting, bir odamlar foydali bo'lsa. Ha, foydali joyini aytaymi? Aha. Bu odamda radikulit, reumatizm, astma, unaqalar bo'lmaydi bunaqa uyda yashagan odamlarda. Chunki bu turpoq. Tabiiy. Tabiiy turpoq. Alloh hammamiz turpoqdan yaratgani. Endi baribir yana bitta narsa bor. Xo'p, tekizligiga, hamma yo'g'iga, qurilishiga kelgan buni bir qandaydir miqdorda garantiya nimalari bo'ladi bularda? Garantiya nima bo'ladi? Garantiyasi yer qimillaganga xudo xolsa inshaalloh 7 ball yer qimillasa chidaydi-da bu. 7 ball yer qimillasa chidab turadi. To'g'rimi? Odamlar hammasi hozir. Ha, qo'lingizdan cho'kib ketibdi. Hech chiqyapti mana yondan olib turib mana. Vashe zo'r udar chiqyapti. Keyin aka mana misol men o'zim taxminan deylik, shu meni uyim deylik. Men o'zimga qiziqarli savol kelib qoldi. Ashxonada mana 5 qator quryapsiz. Xo'p, 3 kunda quriydi deyapsiz, to'g'rimi? Ha, 3 kunda quriydi. Hozir yozgi kunida, ya'ni saratondachi? Saratonda 2 kunda quriydi. 2 kunda quriydi. Xo'p, qurigandan keyin tepaga sesma poyiz qurib turib, ikkinchi etaj qilsam o'ta qulay tushadimi? Bo'ladi. Sesma poyizsiz qanaqa bo'ladi uni qurish? Sesma poyiz qilsa ham bo'ladi. Namanganda qilib berdim dedingiz-ku, to'g'rimi? Namanganda qilganman-da. Aha. Aeroport oldida qilganman, Tevasida, Tbilisining yonida qilganman. Ashxonalarga borib qo'ysangiz. Endi o'zingizdan ham bir vaqtingiz qachonlardir bo'lsa, bir bor video qilamiz qishlarda. Xudo xolasa. Keyin yana
aytoring. Mayli. Ha, keyin yana bitta shu orada sizlarga bitta narsani aytib o'tdi. Xudo xolasa mana shu uy bitadi. Uyni bitgan jarayonni ham ko'rsatamiz. 1 oymi, 2 oymi, 3 oymi qachondir bitganda inshaalloh cho'tki kelib video qilib mana o'sha paxsali uy deb aytib o'tamiz sizlar uchun. Bu tabiiy qiladi bu bola. Nimani? Shu og'am loydan bo'ladi. Hamma narsa loydan bo'ladi bunga endi. Mana shu uy. Mana shu uy. Xudo xolasa cho'tki nima proyekt bo'lyapti ekan-da? Bo'ldi. Bu 2 etajga mo'ljallanyaptimi yoki faqat 1 etajmi? 1 etaj. Bir etaj. Ikki etaj qilsa ham bo'laveradi. Podvalli bilan bo'libdi-sa o'shaning uchun aytibman. Yo'q, ikki etaj qilsa ham bo'laveradi devasiga. Chishma quyilyapti-yu. Endi aka asosiy chishma quymasa bo'laveradi. Yog'och bilan yopgan uylarga chishmaning keragi yo'q. Ha. Haliga hisobda o'sha xom g'ish primerni endi men narxini bilmayman. Hozirgi kunda 100 mingga tushsa bu 50 mingga tusharkan-da hisobda. 50 mingga tushadi, ha. O'sha usta haqqi ham yo'q ichidami yo'q usta haqqi deganday bo'ladimi? Shu hamma yo'q ichida bo'ladi-da bu. Ichida bo'ladi. Xo'p, hamma gapni gapiribmiz-u Saidjon aka haqiqatan ham o'sha 44 yillik stajingiz borligi uchun endi bitta ko'rib qo'yasizlar, men yozib bitta gapni aytib oldilar. Tekizligiga yaxshilar ahamiyat berasizlar. Umuman ip tortmasdan uribdilar. Ko'zdan uriladi. Ko'z, ko'z o'zi professional bo'lib ketgan. Asosiysi mana qo'l, qo'lni bering. Mana qo'l, mana mehnat. Qo'l. Qo'm, pom, bir narsa yonga ketgan, pastga ketgan, unaqa narsa yo'q. O'zingiz uring bo'lib qolsa-da. Biz 40 mingimizda. Ha. Bu shkatulka shuvoli yaxshi ushlaydi. 40 qish degan nima degani bu yerda? Tushuntirib bering. Uni buzib, ikki tomonini lopatka bilan qirqib tashlaydi-da. Unga shetga qo'yish kerak. Ha, bo'ldi, tushundim. Pul ketadi. Bo'ldi, tushundim. Ha, bir xilgilar uradi, bir xilgilar uradi. Shu yerda yaxshilar ahamiyat berar ekansizlar. Hali metr burti yo bir narsa ichkariga kirsa, uni urib chop chiqar ekan. Bular umma qirqimasdan tekiz urib berishar ekan. Shu joyiga bitta like bosib qo'yamiz akalar. Mana usta 44 yillik stajga ega usta. Pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Xudo xolasa. Bo'lmoqda ham bo'ladi, nima qilsa bo'ladi. Hamma yo'qqa yaraydi. Xo'p. Termizlargacha borib keldim-da. Xo'p. Nima deyishdi? Klient chiqdi, shuna qilib urib bering deb ish qilib bo'lgan ekan, borib Termizga urib keldim. 1000 kilometrga borib keldim-da. Atlada nima bo'lar ekan hozir, aytishingiz bo'yicha? U yerlarda ko'p qirqilib urilar ekan, to'xtalar. Ha, bu gaplar bilan mana bitta ahamiyatli jihati bor-da. Yaxshi ushlamaydi-da ular. Qirqilgani suvda yaxshi ushlamaydi. Bu qirqilmagani, endi ochiq edi, hamma o'zini professional ustalik tajribasidan kelib chiqib aytadi. Qirqmay bo'lsa yaxshida buni. Qulayligi, shkatulka, shuvoq yaxshi ushaydi. Qirqmasdan urganib. Professional usta bo'lsa shunaqa. Endi aka 20 ta 30 ta ochirib kitib turgandan keyin o'zi haqiqiy professional usta bo'lasiz. Endi shogird olar ekanlar, kim kelsa, pajalasta vodiy bo'ylab aynalar uchadi. Hunar olaman, zo'r ishda olaman desa, baqvat va baqvat bolalar kelsin. Sir bo'lmasa, shogird bo'lib chiqqandan keyin nech pul topa oladi bir oyda? Endi bu odamlar asosiy joyi qiziqdi. Shogirdlaringiz, shogird bo'lib chiqqandan keyin $1000 topadi oyiga. Oyiga. Maladdes. Shogird bo'laman degan odam oyiga bemalol $1000 topavorar ekansizlar. Kelinglar. Keyin doimo ochirib, doimo ochirib. Maza. Hozir menga bitta gap gapirib qoldingiz. Hozir mana videoda pastda olmayapman. Masjid rostdan turpoq to'llamadi. Masjidlargacha to'llamadi. To'laydi mana. Bugungi qilgan ishimiz masjidlar to'lla, o chuqur to'laydi. Bu nari yonbosh to'laydi. Ana shundan buyog'ini urdingiz-da. O bugun hammasini urib tashladingizmi? 80 metr oshiq urdingiz-da bugun. 80 metrdan oshiq. Tonnaga necha tonna ketdi endi bu taxminan? Nechta zilda ketdi? 1 metrga 500 kilodan ketdi-da. Ha, 1 metrga 500 kilodan ketdi. Men metal shu, men o'zi jicha-jicha qilasiz deb o'ylab, mana shu yerda ko'rsatib. Demak, miyog'lar ham to'laydi. Ha, bu yerda ham to'laydi-da, mana shu barobar. Va, hamma gap yo'q, mana. Haqiqiy usta mana shunaqa bo'ladi. Kimgadir zarar bo'lsa, o'sha akaga aloqaga chiqaramiz. Faqat iltimos, yana qaytarib o'tyaptilar. Nechidan keyin telefon qilishmasin? 9dan keyin. 9dan keyin charchashadi, og'ir ish, dam olishadi. 9dan keyin imkon qadar telefon qilmanglar, shuni iltimos qilib qolyaptilar. Kunduzi bo'lsa shogirdlar oladi. Kunduzi bo'lsa bemalol. Ha, kunduzi oladi.
Yok, kaytaramış. Daha olası. Hop.